Bismillahir Rahmanir Rahim. Birinchi savolimiz Ahli Sunna va Jamoa deganda kimlarni tushunishimiz kerak? Qaysi yo'lni, qanday yo'lni tushunishimiz kerak? Xo'p, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin va salatu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Ammo ba'd. Ahli ilm Talibi ilim, ustozlar jamlangan bu majlisga meni taklif qilganingizlar uchun alohida tashakkur. Avvalo bu suhbatni barchamizga Alloh taolo manfaatli qilsin. Mavzuyimiz Ahli Sunna val Jamoa nomi va bu kimlarga oid ekanligi, nima asosda Ahli Sunna val Jamoa deb nomlanish to'g'risida qisqaroq muxtasar gaplashsak. Ahli Sunna val Jamoa to'g'risida aynan mana shu shaklda oyati karimalarda, hadisi shariflarda ochiq oydin dalolatan nas yo'q, matn yo'q. Lekin ma'no jihatidan Nabiy sallallohu alayhi va sallamning o'zlaridan sobit bo'lgan sahih hadislarda sunnat ahllari, jamoat vakillari to'g'risida ishoralar bor. Bu to'g'risida sihohning deyarli barchasida bu mavzuning ya'ni ishorasi bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Hajjatul Vadoda Imom Ahmadning musnadlarida kelgan lafzda taraktu fikum amroyni deganlar, ya'ni ikkita ishni qoldirib ketyapman deganlar. Bittasida o'sha Kitobulloh va Itrati deganlar. Ya'ni Itratidan murod Ahli Bayt mavzusi. Ikkinchisi sunnati deganlar, yana bittasida o'limni qoldirib ketyapman deganlar. Bularni umumiy lafzida mana shu joyda sunnat ahllari to'g'risida gap bor. Alaykum bisawadil a'zam ma'nosida hadis bor. Hasan sahih hadislardan bu Ibn Mujada kelgan rivoyat mana shu jamoat to'g'risida dalolatlarga ishora qiladi. Keyinchalik islom ummatining barcha fanlari asta-asta tasniflana boshladi. Ya'ni fanlar tasniflana boshladi. Nima degani? Aqida fani alohida o'rganilib, uning boshlanishi qayerdan boshlab, qayerda chegara to'xtaydi, qaysi o'rinda chiqib ketiladi, fiqhda qaysi usul bilan qanday qilib yechiladi, Qur'on va sunnatda dalolati qat'iy bo'lgan masalalarda mazhab yo'q. Buni hamma yaxshi biladi. Dalolati qat'iy bo'lgan masalalarda din barcha bir xil amal qilaveradi. Lekin Qur'on va sunnatning o'zida dalolati bir necha ma'nolarni ifoda qilgan matnlarda nima bor? Majburiy ijtihod bor. Ana shu ijtihodni majburiyati islom ummatini ulamolarini tarbiyalashlik zaruratini yuzaga chiqardi. Chunki ulamolar o'sha majburiyatni ostidan ijtihodlarga qo'l urishdi. Natijada turli xil ijtihodlar asosida turli xil mazhablar shakllandi. Bu dastlabki o'sha siyosiy bir qancha urunish, fitna, qon to'kishlar jarayonida yonma-yon parallel davom etdi bu. Ulamolar o'zlarining dinlarini himoya qilish uchun qo'ldan kelgancha bunaqa urunishlarni qilishdi. Oxiri natija nima bilan tugadi? Fiqh doirasida ijtihod mavzusida to'rtta mazhabning urunishlari maydonda g'alaba qilib qoldi. Ijtihodlar ko'p edi, masalan, barcha tobiinlarni ichida sahobalarni madrasasida qatnashgan ulamolar o'zlaridan keyin ijtihod usullari bo'yicha amal qilishdi. Ijtihodlarni jamlasa, asosiy urg'u berilgan jihat to'rttadan oshgani yo'q. Bor, masalan, asariylar bor. Masalan, har bir mujtahidlikka loyiq bo'lgan ulamoni o'zini fikri bor. Bu alohida degani emas. Masalan, Imom Buxoriyni mazhablari yo'q deb ta'na qiladi ba'zilar. Ha, mazhab bitta mazhabga shakllanishlikka majbur emaslar, lekin fikrlarini umumiy jamlamasi Imom Shofiyning mazhabini tashkil qiladi. Ulamolar aytadi, Buxoriyning mana bu masalalarda qarashlari Imom Shofiyning mazhabi usullariga muvofiq keladi, qo'shilib ketadi. Shuning uchun alohida Imom Buxoriy mazhabi degan gap yo'q. Imom Buxoriyning ham mazhabi bo'lgan degan odamlar biroz so'z o'yini qilayotgan odamlar, so'z o'yini ularning gaplarida.
Imom Buxoriyning mazhablari alohida shakllangan mazhablari yo'q. U kishining qarash, dunyo qarashlari, ya'ni ijtihod usullari Imom Shofiyning mazhablarini g'olibo tashkil qiladi. Shuning uchun bu masalada so'z o'yiniga hojat yo'q. Keyin nima bo'ldi? Keyin aslida bunga o'xshagan vaziyatlarda birinchi bo'lib Ahli Sunna degan gap, sunnat ahli degan gap Ibn Sirin rahimahullohdan sobit ekanligi rivoyat qilinadi. Ibn Sirin rahimahulloh haqlarida Imom Muslim sahihning o'zlarining sahih to'plamlarining muqaddamasida aytganlar. O'sha fitna fasodlar ko'payib ketganligi uchun to Hazrati Usmon radhiyallohu anhuning qatl qilinishlik kuniga qadar biz hadislar qabul qilishlikda egasiga qaramasdik deganlar. Kimligiga qaramasdik. Nima qilardik? O'sha hadislarni kelishiga qarab olaverardik. Lekin Hazrati Usmon radhiyallohu anhu qatl qilinganlaridan keyin orada siyosiy maqsadlar yuzaga chiqib ketdi. Har kim hadis deganda o'zini faoliyatini oqlash uchun, o'zini faoliyatiga dastak uchun hadislardan to'qima yoki ma'no jihatidan foydalana boshladi. Ana undan keyin biz san'atga tikiladigan bo'ldik deganlar. O'sha joyda as-sanadu binad-din unzuru amman ta'khuduna dinakum san'atga san'at dindan din, ya'ni din san'at bu. San'at din hisoblanadi. Unzuru amman ta'khuduna dinakum dininglarni kimdan olayotganingizga qaranglar. Birinchi jumla shu. Man bilmayman, bosh bo'lsa kerak, man murojaat qilgan manbalarda shu chiqyapti. Ya'ni Ibn Sirin aytdilar, Ahli Sunna hadis olib kelgan odamga qaraymiz, sunnat ahlidan bo'lsa olamiz, bid'at ahlidan bo'lsa olmaylik hadisni dedilar. Nima bo'ldi shu bilan? Demak, sunnat ahli jamoasi yuzaga chiqdi. Keyinchalik o'sha jamoat, sunnat ahlining jamoati shakllandi. Fiqhda 4 mazhab shakllandi. Ularning islom dinidagi musulmonlarni amaliy amaliy muomalalariga yetarli 99.9% javob berdi 4 ta mazhab. Shuning uchun ittifoq qilishdi. Ittifoq ulamolar aytadi. Buni bugungi kunda o'sha hozir umrlari uzoq bo'lsin, eng ko'p ta'kidlayaptilar. Muhammad avvoma hafizahulloh aytayaptilarki, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning ma'sum ekanliklarida ixtilof yo'q. Ma'sum ekanlari qat'iyat bilan sobit bo'lgan. Payg'ambar alayhissalom ma'sumlar din haqida xato, gunoh, zalolatni gapirmaydilar. Bu ma'sum. Ma'sum deyiladi. Payg'ambarning sunnati ma'sum. Keyin mazhabni zaruratan ma'sum deyiladi. Zaruratan, ya'ni keyinchalik mazhablarni shakllanishi to'g'risida ulamolar shu darajada daqiq, shu darajada ilmiy munozara mubohasalarni qildilarki, oxir oqibat 4 ta mazhabning ijtihodlari aynan dindan ekanligini isbotladi. Mazhablarga kim endi shubhali gaplarni qo'zg'asa, islom ummatining tashvishiga sabab bo'ladi. Boshqa gap yo'q. O'sha islom ummatining tashvishiga sabab bo'lishligini oldini olish uchun zaruratan mazhablarni ma'sum deyiladi. Ya'ni buni ma'sum degani qaysi ma'noda? Ha, mazhab egalari Qur'on, sunnat, oyat yoki hadis dalolati bilan sobit emas ma'sumiyati. Ularni qilgan ishlarini natijasi, oqibati aqlan va naqlan qabul qilib, inkor qilib bo'lmaydigan darajada sobit bo'ldi. Ya'ni mahfuz hadis yaxshi bo'larkan-a? Ha. Alloh mahfuz bo'ldi, saqlagan, mahfuz. Yo xatolar bor edi, to'g'rilandi. Masalan, bir mujtahidning ba'zi xatolari bo'lish ehtimolini hech kim inkor qilmaydi, lekin keyingi ummat, o'sha mujtahidni mazhabini shakllantirayotgan ummat uni o'zining usullari bilan to'g'riladi. Shuning uchun mazhab haqida xato bo'lsa kerak degan urunishlar har doim zalolatga olib chiqib ketdi. O'shaning uchun alla mazhabiyya axtaru bid'atin nomida kitoblar yozildi. O'zi mazhab bid'at degan odamlar yuzaki sathiy gapiradi. Mazhabsizlik bid'atligini islom ummati qadimdan isbotladi. Shuning uchun yangi usulga kerak bo'lmadi. Keyinchalik aynan mana shu aqida masalasida bir tomondan fors tushunchalarida musulmon bo'lgan faylasuflar,
ikkinchi tomondan Yunon falsafalarining madrasasida tarbiya olgan, tarbiyalangan musulmonlar. Musulmon bo'ldi, Yunon falsafasi kallasida turibdi hali. Bular aqida masalalarida o'zlarining usuliy qoidalari bilan yangi gapni aytishni boshlashdi. Natijada qadariylar, mutazilalar, mujassimalar, hashaviylar, jahmiylar, jabriylar bir qancha yangi tariqatlar bosh ko'tardi. Ana shu paytda endi aqidani himoya qilish, aqidani muhofazasi uchun zaruriy kadrlarga ehtiyoj tug'ildi. O'sha kadrlarni eng boshida Imomul Huda, Imom Maturidiy turadi. Ahli Sunna val Jamoaning imomi Imom Ash'arilar turadi. Ular chiqishi Mu'tazilalarga, Mujassimalarga, Qadariylarga, Shi'a botiniy tariqatlariga va turli Ahli Sunnaga falsafiy jihatdan hujum qilgan odamlarga ilmiy asosda raddiyalarni keltirishdi, kitoblarni yozishdi, shakli sifatda Ahli Sunna val Jamoaning aqida masalasining mazhabini tashkil qilishdi. Keyingi ummat, masalan Imom Maturidiyning matnlarini, sharhlarini tartibga, intizomga solgan Abul Mu'in Nasafiy. Bu kishi Tabsiratul Adilla bilan kelajak avlodga Maturidiy aqidasining madrasasini qoldirdi. Bugunga qadar Maturidiy aqidasi maydonda Mu'tazila paydo bo'lsin, Jahmiyya, Hashaviyya paydo bo'lsin, javob bera oladi usul bo'yicha. Ash'arilarnikini asosan Baqulloniy qayt tasnif qildilar va u kishi kelajak avlodga yetkazdilar. Umumiy ma'noda, demak, Ahli Sunna val Jamoa desa mutlaqo o'sha salaf ummatning fahmiga ergashgan ummat tushuniladi. Payg'ambar alayhissalom davrlari, sahobalar, sahobalar davri, tobiin, tobiinlar davrlari. Mana shu davrda islomning asliy masalalari shakllanib bo'lgan edi. Shu shakllangan madrasaga murojaat qilishlikda Ash'ari Maturidiylar aqida jabhasini yetarli javobini berdi. Fiqhiy masalalarda, muomala masalalarida to'rtta mazhab javobini berdi. To'rtta mazhabda aqidaga ham urg'u ko'p, lekin ular asosiy ya'ni faoliyatni fiqhiy masalalarga bergani uchun to'rtta mazhabni fiqhiy masalada imom mujtahidlarimiz deyiladi. Aqidada ham fikrlarini keyingi avlod, o'sha Maturidiy Ash'arilar aqida jabhasiga urg'u beraroq kelajak ummatga yetkazdi. Shu jihatdan Ahli Sunna val Jamoa kim deyilsa, fiqhda to'rtta mazhab aytiladi. Doim 5-chi mazhab yo'q. Aytiladi hurmat yuzasidan muhaddislarning mazhabi bo'lgan deyiladi. Chunki o'zlariga bir mazhabni nisbat bermasdan mujtahid bo'lgan muhaddislarni hurmati o'laroq aytiladi. Lekin u muhaddislarning bugunga qadar islom fiqhi muomalalariga to'la to'kis javob bergan maktabalari qolgani yo'q. Ular san'atga, rijol ilmlariga, hadisning matniga, doptul matn kabi jarhi ta'dil masalalariga ko'proq urg'u berishdi. Ular o'zlarini ijtihodlarini aytishdi-yu, lekin madrasa sifatida shakllangani yo'q. To'rtta mazhab asos hisoblanadi. Aqidada o'sha Ubaydulloh Zabidiy rahimahullohni Iloy Ihyo ulumiddinga sharhida aytadi. Qadimdan to bugungi kunimizga qadar Ahli Sunna val Jamoa degan lafz mutlaq ishlatilsa aqida bobida Ahli Sunna val Jamoa lafzi mutlaq ishlatilsa, demak Ash'ari Maturidiylar tushunilgan. Mu'tazila bilan Ahli Sunna bahs qildi desa, Mu'tazila bilan yo Ash'ari yo Maturidiyning bahsi zikr ketyapti kitobda. Mutlaq Ahli Sunna val Jamoaga musammo bo'lib qolgan Ash'ari va Maturidiylar. Bunda ixtilof yo'q edi. Keyinchalik biroz ixtiloflarni chiqarishib bosh og'ritibdi. Xolos, aslida unaqa ixtilof yo'q edi. Xo'p, qisqaroq shu gapim. Hozir savollar bo'lsa, inshaalloh o'tamiz.